Klientlarga chiqazganmiz, bu tam to'laydi. Yaqin oralarda, bir hafta 10 kun ichida уже. Jamshid aka, manimcha, bu bizani bir beshinchi skladimizmi, сырьё ko'rayotgan skladimiz? Bu oltinchisimi? Xitoy ППРЖ сырьё si. Xitoy ППРЖ сырьё si, a? Butun dunyo ishlatayotgan Koreya, Xitoy сырьё lari. Buni aslamni biza sotishga olib kelganmiz. O'zi ishlatishga emas. Ishlatiladi. Ishlatmayman demayman, ozgina ishlatiladi. Ko'p emas. Aslamda Pekinda anaqa qilinadi. Manimcha, ko'pchilik uchun ham yengillik bo'ldi. Koreya. Jamshid aka, ko'pchilik Aziya Plusda faqat turbo fitting sohasida bilishardi, endi сырьё sotishadi, ya'ni bu ham qanaqadir, manimcha, bizani kuzatayotganlar uchun yengillik bo'ldi. Biza сырьё ni anchadan beri sotamiz. Yengil emas. Yaqinda ana yaqindan boshlamaganmiz. Biza mana shu ППРЖga, issiq suv, sovuq suvga kirgan payt o'zidan boshlab сырьё ham o'ziga olib kelamiz, ham qolgan kompaniyalarga yetkazib beramiz. Ya'ni O'zbekiston bo'ylab, tasavvur qilishinglar uchun, u yerda Qoraqalpog'iston ham bor, vodiy taraf ham, butun O'zbekiston bo'ylab Aziya Plus kompaniyasi сырьё larni yetkazib beradi. Shartnoma asosida karta, pul o'tkazish, hamma любой anaqada hamkorlikda ishlaymiz. Xitoy сырьё si bo'lsin, Koreya сырьё si bo'lsin. Demak, shu yerda nomerlarni ham qoldiramiz, a? Да. Agar sizlarga sifatli сырьё kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin.